Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 2026-yil 26-aprel kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjirpay moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari, 24:7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjirpay Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. ko'ra dollarning rasmiy kursi 4,52 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12 020 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 million 202 ming so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 3 so'mga pastlab, 1 yevro 14 048 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 million 404 ming 833 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 1,53 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 158 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 158 770 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro va rubl kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun alohida kattakon rahmat.